Al-valo val-baro mavzusi, ya'ni Alloh uchun do'stlashib, Alloh uchun dushman bo'lishlik mavzusi bu dinning asllaridan hisoblanadi. Bu asl. Bu narsaga masalan fara, bu qilsa ham bo'laveradi, qilmasa ham bo'laveradi deb turib qaralmaydi bu narsaga. Balki bunga to'laligicha qarashlik kerak bo'ladi. Butunlay yondashlik kerak bo'lgan mavzu. Chunki mana shu narsaning ustiga din quriladi. Allohning dushmanlarini yaxshi ko'rib, Allohni yana do'stiman, Allohni yaxshi ko'raman deb da'vo qilasanmi? Allohni habiblari, Alloh taoloni yaxshi ko'rgan insonlarini sen tashab turib, bir dushmanni do'st qilasan. Qani seni muhabbating qayerda qoldi? Sen o'zi shaytonni do'stisan ekan deb turib aytibdilar. Tavhid kalimasining ichiga kirib ketadigan narsa valo, al-valo val-baro mafhumi. Bu shuni bilish kerakki, mana tavhid kalimasi hech qachon amalga oshmaydi. Tavhid kalimasini inson hech qachon ro'yobga chiqara olmaydi, illoki Alloh va rasuli va hamda mu'minlarni do'st tutishlik bilan va hamda shirk va mushriklarni ana shularni dushman tutishlik bilan bo'ladi. Chunki hech qachon bitta qalbda ham tavhidni iqrori, bu tavhid Allohning dini degan iqrori bo'lib turib, keyin yana undan tashqari shu dinga qarshi kurashlik mana shu narsa jamlanmaydi. Bu nihoyat darajada katta bir mavzu. Bu mavzuki al-valo val-baro mavzusi. Bu ancha-muncha joyda dars qilinmaydigan mavzu bu. Buni dars qilishdan katta-katta ahli ilmlar ham ehtiyot bo'ladigan mavzu bo'lib qolgan hozir kunda. Va chunki buni gapiradigan bo'lsa, odamlar qamalib ketadi. Chunki bu mavzuda musulmonlarga yondashlik, musulmonlarni himoya qilishlik, musulmonlarning haqqini talab qilishlik, Islom davlatini barpo qilishga chaqiriq va yana kofirlarni yer bilan yakson qilishlik, shirkni mana bu yerdan quvib, yo'q qilib, tak tomir bilan sug'urib tashlashlik, Islom ahliga nusrat berishlik, mana shu mavzular bor bu mavzuda. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Robbil Alamin va salatu vassalomu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'rab Haqiqiqatu Tavhid deb nomlangan, ya'ni tavhidning haqiqati deb nomlangan Muhammad Hasson hafizahullohni kitobidan foydalangan holatimizda aqida darsimizni mana dars qilib ketayotgan edik. Alloh taolodan mana shu darslarimizni foydali qilishini so'ragan holatimizda davom etkizamiz. Xo'p, mana o'tgan safargi darslarimizda sizlar bilan asosiy gaplashgan nuqtamiz la ilaha illallohni ma'nosiga tegishli bo'lgan mavzularni bir qator gaplashgan bo'ldik. Ya'ni mana shu la ilaha illalloh kalimasini ichida inkor va hamda ya'ni inkor qilish bor ekanligini va hamda isbot qilish bor ekanligini ham aytib o'tildi. Inkorni ichiga ya'ni to'tta narsa kirib ketadi. Albatta undan boshqa narsalar ham bor, lekin mana shu to'tta narsani atrofida aylanishini ham aytib o'tgan bo'ldik. Ya'ni bu to'tta narsa mana olihalar, tog'utlar, amdod, sheriklar, roblar, mana shu to'tta narsa. Mana shu narsani ham aytib o'tdik. Va yana shu bilan birgalikda isbot deganda Alloh subhanahu va taoloni iloh ekanligini isbot qilib va hamda Alloh taoloni yakka o'zi ibodatga haqli zot ekanligini isbot qilishlikdir. Mana shu narsalarni ham o'tgan bo'ldik. Va yana shu bilan birgalikda mana shu tavhid kalimasini ichida ya'ni asosiy ikkita rukun bor. Asosiy ikkita rukun bu rukun va ma yakfur bit tog'ut va yu'min billah oyatiga bog'liq. Kim tog'utga kofir bo'lsa va hamda Allohga iymon keltirsa degan asosiy ikkita rukuni bor. O'zi asosiy mana shu rukunlari haqida mana bugungi mavzuyimizda shularni gaplashamiz inshaalloh. O'tgan safar bu mavzularni ba'zi joylarda ishora qilib o'tgan bo'ldik. Asosiy gaplashgan mavzularimiz mana o'tgan safargi darslarimizda rububiyat tavhidi haqida gaplashdik. Ya'ni Allohni o'zini fe'llari bilan o'zini yakkalashlik, uluhiyat masalasi haqida gapirdik. Allohni o'zi iloh zot ekanligini, ibodatga haqli zot ekanligini gapirgan bo'ldik. Va yana shu bilan birgalikda ism sifat haqida gaplashgan bo'ldik. Bu haqida bir qancha qoidalarni aytib gaplashgan bo'ldik bu narsalarni. Xo'p, endi navbatdagi gaplashmoqchi bo'lgan mavzuyimiz bu mavzuki al-vala val-baro deb turib e'tiborga olinadigan mavzu. Bu ham la ilaha illallohni bahslaridan. Buki al-vala val-baro mavzusi
ya'ni Alloh uchun do'stlashib, Alloh uchun dushman bo'lishlik mavzusi bu dinni asllaridan hisoblanadi. Bu asl. Bu narsaga masalan fara, ha bu qilsa ham bo'laveradi, qilmasa ham bo'laveradi deb turib qaralmaydi bu narsaga. Balki bunga to'laligicha qarashlik kerak bo'ladi. Butunlay yondashlik kerak bo'lgan mavzu. Chunki mana shu narsani ustiga din quriladi. Bu dinki mana shu dinga siz mana shu narsani ustiga qurishlik bilan amal qilasiz. Bu al-hubbu fillah val-bughdu fillah masalasi. Bu islomni asllaridan hisoblanadi. Xuddi mana doim o'xshatib turib aytamiz, xuddi bir o'xshatma o'zimizning gapimiz bu. La ilaha illalloh kalimasini shunday bir mikroskop ostiga olib turib qaraydigan bo'lsangiz, xuddiki la ilaha illalloh kalimasi mana shu al-hubbu fillah val-bughdu fillah masalasini ustiga qurilganga o'xshaydi. Chunki bu oyat bilan bog'liqli joyi bor buni. Mana oyatda va may yakfur bi tog'ut va yu'min billah. Kim Alloh, ya'ni tog'utga kofir bo'lsa, tog'utga kofir bo'lsa nima degani bu? Tog'utga kofir bo'lsa degani ana shu Allohning dushmanlarini dushman deb turib bilsa va yana shu bilan birgalikda Allohga iymon keltirsa, ana o'sha odam mustahkam dastani ushagan bo'ladi. Uzilmaydi u dasta. Ana shu mustahkam arqonni ushagan bo'ladi. Bu mana shu asl deb turib e'tiborga olinadi. Min afsuslar bo'lsinki, mana bu aslda ba'zi bir kishilar buziladi. Mana shu aslda ba'zi bir kishilar buziladi. Inshaalloh biz mana shuni hozir bu aslda gaplashligimiz bilan birgalikda, bu aslda o'rganishimiz bilan birgalikda shu narsani o'rganaylikki, hech qachon bu masalalarni birovga tushirishga harakat qilmaslik kerak. Balki inson o'zim men mana shu holatga tushib qolmayapmanmikin deb turib o'rganish kerak bo'ladi. O'zim men mana shu holatga tushib qolmayapmanmikin deb turib o'rganishlik kerak bo'ladi. Hozir kundagi masalan, u bu kishiga mana bu holatlar mumkin emas. Kim mana shu ishni qilsa harom ish qilgan bo'ladi. Kim mana shu ishni qilsa u masalan bir vojibni tashlagan bo'ladi deb turib aytsangiz, ha nima qiladi? Darhol boshqasiga solishga urinadi. Ha, demak bu boshqa odam mana shu ishni qiladi, harom ish qilib qo'yibdi-da deb turib ana shu boshqa odamni shu ishga solishga harakat qiladi. Biz boshqa odamni solishni emas, balki o'zimizni solishni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Biroga bir hukm berguncha albatta inson o'zini holatini tekshirish kerak, o'zini hisob qilish kerak. Ertaga hisob qilinishligidan oldin. Adabiy mana bu yerdagi asosiy gaplashmoqchi bo'lgan mavzuyimiz, takror aytamiz, bu nihoyat darajada katta bir mavzu. Bu mavzuki al-valo val-baro mavzusi. Bu ancha-muncha joyda dars qilinmaydigan mavzu bu. Buni dars qilishdan katta-katta ahli ilmlar ham ehtiyot bo'ladigan mavzu bo'lib qolgan hozirgi kunda. Chunki buni gapiradigan bo'lsa odamlar qamalib ketadi. Chunki bu mavzuda musulmonlarga yondashlik, musulmonlarni himoya qilishlik, musulmonlarni haqqini talab qilishlik, islom davlatini barpo qilishga chaqiriq va yana kofirlarni yer bilan yakson qilishlik, shirkni mana bu yerdan quvib, yo'q qilib, tak tomir bilan sug'urib tashlashlik, islom ahliga nusrat berishlik, mana shu mavzular bor bu mavzuda. Demak, bu mavzuki u katta mavzu. Mana shu mavzuni qaraydigan bo'lsangiz, ba'zi bir firqalar buzilgan. Mana shu mavzuda ular shuning uchun ham bu jihatdan ahli sunnadan chiqib ketgan. Masalan, hizbutlarni qarang. Mana shu jihatlama al-hubbu fillah val-bughdu fillah masalasida ular mana bu ahli sunna val jamoani yo'lida emas, yoki undan boshqa bir qancha masalalarda. Mana bu aqidaning asllari bo'ladi. Albatta, bu aqidani asllariga inshaalloh o'zini joyida uyg'u berib aytib o'tib ketamiz. Bundan oldin o'zi dars qilgan aqida kitoblarimizda ham aytganmiz bu narsalarni. Albatta, bu aqidani bir qancha asllari bor. Agar inson mana shu aslda turib bersa, u ahli sunnaning yo'lida turib bergan bo'ladi. Agar mana shu asldan ozgina burilsa, albatta ahli sunnadan chiqib ketib qoladi. Eng katta asl Allohga iymon keltirish, iymon rukunlari asli. U birinchi asl. Mana iymonning 6 ta rukuni bor, hammamiz bilamiz. Allohga iymon keltirish, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, qiyomat kuniga, qadarni yaxshi yomoniga, mana shu iymonning 6 ta rukuni bu asl deb e'tiborga olinadi. Endi buning ichida ba'zi masalalar bor. Hatto mana shu ba'zi masalalarda buzilgan odamlarni ahli sunnadan chiqarganda ulamolar. Masalan, mana qarasangiz Allohga iymon keltirish. Bu eng katta asl bu. Shu Allohga iymon keltirishni, xo'p, iymon keltiradimi boshqa toifalar ham desa, albatta iymon keltiradi. Iymon keltirmasdan qo'ymaydi. Alloh taolo Rob ekaniga iymon keltiradi. Ilohiyatda uluhiyatda yakkalaydi. Lekin ism sifatga kelganda ta'vil qilib tashlaydi, inkor qilib tashlaydi. Mana shu jihatlama ahli sunnadan mana chiqqan. Yoki undan boshqa masalalar bor. Bu bitta ana shu aslida ichidagi bir masala bu.
Endi hozir mana shu gaplashmoqchi bo'lganimiz u katta bir asl. Xuddi shunaqa boshqa bir masalalar ham bor. Asllar. Masalan, mana shu asllardanki takfir masalasi bor. Buni asl jihati bor, far' jihati bor. Va yana shu bilan bir yerda iymon mavzusi bor, musammal iymon, iymon atamasi. Yoki va'da va va'id naslariga iymon keltirish mavzusi bor. Yoki ana shu xalifalikka tegishli bo'lgan mavzular haqida gapirib o'tgan mavzular bor. Ahli baytni do'st tutish haqida gapirib o'tgan mavzular bor. Yoki ahli bid'atlarga bo'lgan ahli sunnani munosabati bor. Mana shu hattoyinki ahli bid'atlarga bo'lgan munosabatda ham bir musulmon kishi agar suskash qaraydigan bo'lsa, mana bu holatda ahli sunnadan chiqib qoladi. Shuning uchun ham mana shu mavzular nihoyatda bir muhim bo'lgan mavzular. Demak, hozir biz gaplashadigan mavzuyimiz La ilaha illallohni bu ikkinchi bahs deb e'tiborga olinadi. Birinchi bahsni tugatdik. Bu la ilaha illalloh mavzusi haqida bo'ldi. Inkor ichida isbot bor ekanligini va hamda tavhidning 3 qismlarini gaplashib chiqqan bo'ldik. Endi hozirgi mavzuyimiz al-valo val-baro mavzusi. Alloh uchun do'stlashish, Alloh uchun dushman bo'lishlik mavzusi. Endi bu kitobimizning o'zida mana shularni ta'riflarini ba'zi bir mavzularni aytgan biz o'zi shunday aytib ketaveramiz, inshaalloh o'zi chiqadi. Xo'p, mana yuqorida biz o'tgan mavzularimiz tavhid kalimasini ma'nosi, mafhumlarini o'tgan bo'ldik. Endi ko'p musulmonlardan ba'zi narsalar umuman qolib ketadi. Illa Alloh taolo rahim qilgan kishilar mustasno deb turib aytayaptilar. Endi mana shu kalimani yana ichiga tavhid kalimasini ichiga kirib ketadigan narsa valo, al-valo val-baro mafhumi. Bu shuni bilish kerakki, mana tavhid kalimasi hech qachon amalga oshmaydi. Tavhid kalimasini inson hech qachon ro'yobga chiqara olmaydi. Illoki Alloh va Rasuli va hamda mu'minlarni do'st tutishlik bilan va hamda shirk va mushriklarni ana shularni dushman tutishlik bilan bo'ladi. Chunki hech qachon bitta qalbda ham tavhidni iqrori, bu tavhid Allohning dini degan iqrori bo'lib turib, keyin yana undan tashqari shu dinga qarshi kurashlik mana shu narsa jamlanmaydi. Va yana shu bilan birgaydi shirk u kufr ekanligini bilib, ularni do'st tutsa, ularni himoya qilsa, ana shu kofirlarni tili bilan himoya qilsa, moli bilan himoya qilsa, mana bu odamni qalbida iymon jamlanishligi mumkin emas. Mana bu nihoyatda katta bir gunoh kabiralardan bo'ladi. Durar usaniya kitobidan bu iqtiboslar bo'ladi. Demak, mu'min bo'lgan kishiga dinim to'g'ri bo'lsin deb aytadigan bo'lsa, tavhid ahlini do'st qilsin. Tavhid ahlini haqiqiy mana shularni do'st qilsin. Hammaga birlash deb turib aytilmaydi. Masalan, to'g'ri, masalan, hali hadislarga e'tibor bersangiz, ummat 73 firqaga bo'linadi degan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu yerda ha bo'linadi, sizlar ham bo'linaveringlar degan bir firqalanish ma'nosida aytmagan buni. Balki bo'linadi deb turib ogohlantirgan. Mana shu ishni qilmanglar degan ma'noda bu. Shuning uchun ham birlashish ma'nosi bor. Iloji boricha birlashiladi. Bir amirda ostida albatta birlashishlik kerak bo'ladi. Mana shuning uchun asosiy birlashiladigan kim bo'ladi? Albatta Islom ahli bilan birlashishlik kerak bo'ladi. Endi shiyalar bizning birodarimiz, do'stimiz deyotgan kishilar bilan birlashib bo'lmaydi. Qanday qilib endi ular bilan birlashiladi? O'zi shiyalar kofirlar deb turib aytib turilsa, qanday qilib ana shu kofir bo'lgan kishilar bilan birgalikda bu kofirlarki Islomga yahud nasorolardan ko'ra ziyoni katta bo'lgan deb turib Ibn Taymiyya rahimahulloh aytib o'tganlar. Qanday qilib endi ularni do'st qilinadi? Demak, mana shu mu'min bo'lgan kishi agar meni dinim to'g'ri bo'lsin deb turib aytadigan bo'lsa, tavhid ahlini do'st qilsin. Va hamda kufr, zalolat ahlini dushman qilib, ana shulardan voz ketsin. Bu mana shu muhim bo'lgan masala bu. Bu masalaki iymon va hamda kufr masalasi bu. Alloh subhanahu va taolo Moida surasining 51-oyatida bizga buni aytadi. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahuda van nasara awliya ba'duhum awliya ba'd. Ey iymon keltirgan kishilar, Yahud nasoralarni do'st qilib olmanglar. Yahud nasoralarni do'st qilib olmanglar. Ular bir-birlariga do'st degan. Va man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Kim sizlardan ularga do'st qila oladigan bo'lsa, u ulardandir. Alloh subhanahu va taolo zolim bo'lgan qavmni yaxshi ko'rmaydi. Demak, mana bu oyatga e'tibor bersangiz, va man yatawallahu minkum sizlardan kimda-kim ana shu kofirlarni do'st qila olsa, bu tavalla degan tavalli mavzusi bor. Albatta bu darsni eshitayotgan kishilar mana shu narsalarni bo'lib ajratib yozib qo'ysa bo'ladi. Tavalli mavzusi bor, muvala mavzusi bor. Bularni yana ancha qismlarga bo'linadi. Xo'p,
Ya'ni tavalli mavzusi tamomiy ana shu kofirlar tarafida turib turib islomga qarshi kurashlik bo'ladi bu. Tamomiy kofirlar tarafida turib olib. Masalan misol keltiradigan bo'lsak, mana Basharul Asad tarafida turib olib islomga qarshi mujohidlarga qarshi qancha kurashayotganlar bor. Endi biz nima deymiz? U tarafdagilar masalan musulmon emas. Balki ularni masalan qo'lga tushib qolsa qatl qilinadigan odamlar. Xo'p, bu narsa bor. Buni tavalli deb aytiladi. Yana bitta narsa bor, u muvala. U muvalaning holati riddaga yaqin, murtad bo'lishlikka yaqin bo'lgan holat. Bu holatki qanday holat deb e'tiborga olinadi deb aytiladigan bo'lsa, bu ya'ni inson zohiran qalbida ya'ni zohir ko'rinishida musulmonlar bilan, lekin qalbida ichida ana shu kofirlar bilan billa bo'lib turaveradi. Shu ichida kofirlarni yaxshi ko'rib, ularni do'st qilib turadi. Demak, bu yerda hozir va man yatavallahu minkum fa innahu minhum. Sizlardan kimda-kim ana shularni do'st tutsa, degani bu tavalli, tamomiy ular tarafiga o'tib turib, kofirlar tarafiga. Islomga qarshi kurashlik. Ana shu odam xuddi ana shu kofirlardan bo'lganiga hech qanday bir shak shubha yo'q. U kofir deb turib e'tiborga olinadi. Demak, mana shu mavzularni mana bilishlik kerak bu mavzular. O'rganishlik kerak bo'lgan mavzu. Birinchi navbatda endi mana valo. O'zi lug'atdagi ma'nosi nima? Silovardagi ma'nosi nima degani deb aytiladigan bo'lsa, valo kalimasi nusrat, muhabbat degan ma'noda. Mana vali deb turib aytiladi-yu, avliyo deb aytiladi. Do'st degani bu, yordamchi degani. Xo'p, mavlo deb aytiladi misol uchun. Mavlo degani yordam beruvchi, yaxshi ko'ruvchi degan ma'nolari bor. Endi bu yerda masalan ba'zi bir nimalarda kelgan, mana hadislarda man kuntu mavlahu fa aliyun mavlahu. Men kimni mavlosi bo'lsam, Ali ham uni mavlosi bo'ladi deb aytgan. Ya'ni bu degani, men kimga do'st bo'lsam, mana Rasulullohni kim do'st qiladi? Albatta mu'min kishilar do'st tutadi Rasulullohni, o'ziga yaqin oladi. Demak, Ali ham xuddi shunday. Ali radhiyallohu anhu haqida ba'zilar jafo chekkan bo'lsa, ba'zilar g'ulu qilib tashadi. Mana shiyalar g'ulu qildi. Shu darajada holati bo'ldiki, Ali radhiyallohu anhu ni iloh deydigan darajaga borishdi ba'zilari. Iloh deydigan darajaga borgan. Mana shu holatlari bo'lganda hatto bu darajada qilinmaydi. Demak, mana shu do'st tutish bu valo degani do'st tutishlik ekan. Bu islom ahlini do'st tutiladi. Mana islomda do'st tutishlik bu kelgan. Zalika bi annalloha mavlallazina amanu va annal kafirina la mavlalahum. Sababi Alloh subhanahu va taolo iymon keltirgan kishilarning do'sti. Alloh do'sti bo'lsa nima degani u? Alloh do'sti bo'lsa degani Alloh yordam beradi degani. Alloh o'zi yaxshi ko'radi. Shuning uchun inson men Allohni yaxshi ko'raman. Allohni quliman men deb turib 1000 marta og'zida aytsin, Alloh taolo 1 marta bu meni bandam deb turib aytmasa, hammasi bir tin. Shuning uchun mana bu oyatga e'tibor bersangiz, Alloh taolo mavlallazina amanu, iymon keltirgan kishilarni mavlosi. Sizda mana shu iymon bormi? Mana shuni tekshirib qo'ysiz, mana shunda bir maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, iymoni bor bo'lgan kishilarni do'sti Alloh taolo. To'g'ri kelgan kishilarni emas. U iymonki, u qalbga joylashadi u iymon. Iymon qalbga joylashadigan bo'lsa, ana shu iymon keyin Allohning yo'lida turib beradigan iymon bo'ladi. Ulayka kataba fi qulubihimul iymon. Ana o'shalarning qalbiga Alloh iymonni muhrlab qo'ydi. Muhrlab tashadi. Ana shu muhrlaganligini misoli, mana shu muhrlaganligini misoli Abu Baydat ibn Jarroh. Mana bu kishi Badrda jang qilayotgan vaqtda oldida shunday bir kishi to'qnash kelib qoladi. U yoqqa qochadi, baribir oldiga chiqib olaveradi, bu yoqqa qochadi, oldiga chiqib olaveradi. Shap etib chopib tashlaydi. Ana shu kishi o'zini otasini chopgan edi. Demak, mana bu yerda haqiqiy iymon ana shu kishilarning qalbiga joylashgan edi. Shuning uchun ham Alloh taolo ularni ulaika kataba fi qulubihimul iymon deb turmoqda ekan. Ana o'shalarni qalbiga iymon shunday muhrlanib ketgan. Demak, Alloh taolo mana Muhammad surasining 11-chi oyatida ham mana shuni aytayaptiki, zalika bi annalloha mavlallazina amanu. Alloh iymon keltirgan kishilarning mavlosi. Demak, iymoningiz bo'lsa, sizning mavloingiz bo'ladi Alloh taolo. Alloh mavlo degani Alloh bu do'st, sizga yordam beradi, sizni yaxshi ko'radi. Siz vafot etsangiz, ana shu vahshatda, qabrda yolg'iz qolgan vaqtingizda sizga farishtalar savol javob qilayotgan vaqtda tilingizga shunday ravon kalimalarni keltiradigan qilib qo'yadi. Jannatdan Alloh taolo joy beradi. Va annal kafirina la mavla lahum, kofirlarning mavlosi yo'q, ularning do'sti yo'q. Endi. Endi ular mana shunday og'ir bo'lgan kunda endi ularni boshiga mana azob tushadi mana. Demak, bu muvala mavzusi qarang, do'st tutishlik, dushman tutishlikni bu ziddi bu.
Mana Maryam surasida kelgan mashhur oyatlardan Ya abati inni akhafu ayyamasaka azabu minar rahmani fatakuna lishaytoni valiya. Ey otajon, sizga Rahmon tarafidan azob tegishidan men qo'rqaman. Fatakuna lishaytoni valiya, siz natijada shaytonni do'sti bo'lib qolasiz. Ha, demak Allohga itoatsizlik qilgan odam shaytonga do'st bo'ladi. Mana shu vali degani asosiy biz kalimani tushuntiryapmiz hozir, do'st degani bu. Lekin asosiy bu yerda ana shu lug'atdagi ma'nolari, istilohdagi ma'nosi nima degani deb aytiladigan bo'lsa, istilohdagi ma'nosi muhabbat, yordam berish, bir-biriga ko'mak berish, yaqin bo'lish, shu muhabbatni izhor qilish atrofida aylanadi bu kalima. Shu kalimalarni atrofida muhabbat, yordam berish, ko'mak berish, shuni atrofida aylanadi. Shayxul Islom Ibn Taymiyya rahimahulloh aytadilarki, viloyat mana shu do'stlik, dushmanchilikni ziddi teskarisi. Demak, mana shu do'stona munosabatni asli muhabbat, yaqin bo'lishlik degani. Dushmanchilikni asli bo'ladigan bo'lsa, u nafrat, uzoq bo'lishlik degani. Mana aytiladiki deb aytganlar Ibn Taymiyya rahimahulloh. Innal valiyya summiya valiyan. Vali vali deb turib nomlanadi. Mana avliyo deb turib nomlanadi-yu. Nima uchun deb aytiladigan bo'lsa, chunki ular toatlarini yaxshi ko'radi. Ana shu ichida valini ichida mana shu muhabbat ma'nosini chiqaryapmiz-ku. Demak, u toatni Alloh taologa ibodat qilishni yaxshi ko'radi, ergashni yaxshi ko'radi. Demak, mana shu ma'nolari bor buni ichida. Xo'p. Xullas mana shu oyatni mana dalil qilib keltirganlar, la tattahidu aduwi va aduwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda. Mana meni dushmanimni o'zlaringni dushmanlaringni degan Alloh taolo. Do'st qilib olmanglar degan. Xo'p, do'st qilib olsa nima bo'ladi? Tulquna ilayhim bil mawadda. Ularga sizlar muhabbatni berasizlar. Ha, muhabbatni beradi-da inson masalan bir kishini do'st qilsa, unga ishonadi, muhabbat qiladi, u bilan sirlashadi. Demak, u kofir hech qachon unaqa bo'lmaydi. Kofir hech qachon musulmon kishini do'sti bo'lmaydi. Lekin bu degani bo'ldi, bir yo'lda aloqani uzvoring u kofir bilan degani emas. U kofirni albatta ba'zi bir istisnoviy bo'lgan holatlari bor. O'rniga kelgan vaqtda unga yaxshilik qilinadi. Bu degani uni qalbda yaxshi ko'rishlik degani emas. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning holatini qarang. Bir yahudi shu ular holatida borganda mana shu musulmon bo'lgin deb turib aytadi masalan. Mana shunga o'xshash holatlarda boriladi. Yoki o'zini otasi kofir bo'lgan edi. Ya otasi yoki amakisi masalan, amakisining holatini qarang, qancha o'ziga umr bo'yi yordam berdi. Shu oxirida o'lim to'shagida yotgan vaqtda Abu Talib, "La ilaha illalloh" deb qo'ying dedi. "Qul la ilaha illalloh kalimatan uhajjul laka biha indalloh." La ilaha illalloh deb qo'ying, mana shu kalima bilan Allohning huzurida men hujjatlashaman degan. Bir marta shuni aytib qo'ysangiz bo'ldi dedi deb turib aytganlar. Ha, demak mana shu yerda mana shunga o'xshagan foyda bor bo'lgan joylarda albatta borilaveradi kofirga. Bu degani bir yo'l aloqani uzvor degani emas. Lekin bu degani albatta dushmanni dushman deb turib bilishlik kerak. Mana shu ahli sunna va jamoani asli deb turib e'tiborga olinadi. Hofiz ibn Kasir rahimahulloh aytadilarki, "Val mu'minuna val mu'minatu ba'duhum awliya va ba'd." Mu'min bo'lgan erkaklar, mu'mina bo'lgan ayollar ular bir-birlariga do'st hisoblanadi. Ya'ni yatanasarun. Ular bir-birlariga yordam beradi degan ma'noda deb aytganlar Hofiz ibn Kasir. Mana sahihda kelganki, Al-mu'minu lil-mu'mini kalbunyan. Mu'min kishi boshqa bir mu'minga xuddi binolardek gap, bir-birini qo'llaydi deb turib, mana hadisda shu Rasululloh barmoqlarini bir-biriga kirgizganlar. Tashbih deb aytiladi buni. Bir-biriga kirgizganlar. Ha, demak mana shu valoni ma'nosi. Endi baro nima degani desa, baro degani qutulish, ya'ni tamomiy uni o'zini chetga olish, o'zini pok ekanligini e'lon qilish degani. Mana baro'atun minallohi va rasulih deb turib Tavba surasining 1-chi oyatda keladi-yu, Alloh va rasuli tarafidan baro'at. Baro'at degani nima ekan? Yiroq bo'lish degani. Masofani, o'rtani ochishlik degani bu. Demak, mana bu baro'at istilohdagi bir ma'nosi, istilohdagi ma'nosi. Uzoq bo'lish, yiroq bo'lish degan ma'noda. Ya'ni umumiy qilib aytiladigan bo'lsa, shu valoni asli muhabbat degani, baroni asli bo'lsa yomon ko'rish degani. Tushunarlimi? Yana qaytaramiz. Valoni umumiy suratda aytilsa, ya'ni valo muhabbat degani, baro degani nafrat degani. Valo bilan baroni, ya'ni al-valo val-baroni mafhumi mana bu tavhid aqidasini hayotga tatbiq qilish bo'lgan suratidan bir amaliy suratni bizga shunday namoyon qilib beradi.
Shuning uchun hammadan yuqorida aytildi, Durarusaniya kitobidan iqtibos qilinib turib, mo'min bo'lgan kishiga dini to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni dinim to'g'ri bo'lsin degan odam tavhid ahlini do'st qilish kerak bo'ladi. Zalolat ahlini dushman deb bilish kerak, ularni yomon ko'rish kerak bo'ladi. Asosiy mana shu mavzular, eng muhim bo'lgan mavzular bular. Eng muhim bo'lgan mavzular mana. Xo'p, yana bir qancha mavzular haqida bu yerlarda shu gapirib o'tganlar, lekin ba'zi mavzularni tashab-tashab ketaveramiz. Xo'p, asosiy bu yerda yana shuni eslatib o'tamizki, inson mana musulmon kishini do'st deb turib aytish kerak, shuni do'st deb turib bilish kerak. Xo'p, kofirni kofir deb turib ularga nafrat qilish kerak, yomon ko'rish kerak. Masalan, bizdagi hali katta odamlarda ba'zi gaplari borda. Masalan, Yahud nasoralarni yomonlaydigan bo'lsangiz, ha, deb qo'y, ularda ham Alloh xudosi borda deydi. Yo'q, unaqa deyilmaydi. Balki ularda yomonlash kerak bo'lgan joyda yomonlanadi. Albatta, yomonlash kerak bo'lgan joyda yomonlanadi, gapiriladi masalan. Mana shu mavzular muhim bo'lgan mavzular bo'ladi. Va u Yahud nasoralarda dini qabul emas, faqat Islom dini qabul qilinadi. Boshqa hech qanaqa din qabul qilinmaydi. Inna dina indallohil islam. Haqiqiy din, mana Allohning huzuridagi din Islom dini. Qanaqa bir payg'ambar kelgan bo'lsa, mana shu Islom dini bilan kelgan. Mana Alloh taolo Nuh alayhisalomni jo'natdi. Nima bilan jo'natdi? Islom bilan jo'natdi. Va umirtu an akuna minal muslimin. Mana Nuh alayhisalom haqida Alloh taolo hikoya qilib aytgan. Va umirtu Nuh alayhisalomning so'ziki, men birinchi musulmonlardan bo'lishga buyurildim degan. Qarang, mana Islom bilan payg'ambar bo'lib keldi. Ibrohim alayhisalom xuddiki shunday Islom bilan payg'ambar bo'lib keldi. Yaqub alayhisalom shu Islomni olib keldi, Islom bilan jo'natildi. Yusuf alayhisalom Islom bilan jo'natildi mana. Va hammasini dalillari bor bularda. Ya'ni ba'zi dalillarni tashab-tashab ketyapmiz. Robbi mana Yusuf alayhisalomni mana oyatda mashhur Yusuf surasida keladi. Robbi qad ataytani minal mulki va allamtani min ta'vilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman va alhiqni bis solihin. Ey Robbim, o'zing menga mulkni berding va hamda tushlarni ta'vilini menga o'zing ta'lim berding. O'zing osmon yerlarni yaratuvchi bo'lgan zotsan. Sen meni dunyoda ham oxiratda ham valiyimsan. Mana vali kalimasi. Alloh taolo vali. Alloh vali bo'lsa, Alloh taolo o'zi yordam beradi, nusrat beradi degani. Demak, mo'min bo'ling, vali bo'lasiz. Mo'min bo'ling, Alloh taolo sizga vali bo'ladi, do'st bo'ladi. Tawaffani musliman. Meni musulmon bo'lgan holatda vafot etgan. Musulmon bo'lgan holatda. Mana shu yerga mana bizga kerakda. Demak, bu Yusuf alayhisalom musulmon bo'lib kelgan edi. Islom bilan mana payg'ambar bo'lib kelgan. Valihiqni bis solihin, meni solihlarga yetkizgin degan joyi mana. Bizga kerak bo'lgan joyi mana shu yer. Mana Sulaymon alayhisalom Islom bilan jo'natildi. Va yana Musa alayhisalom mana Islom bilan payg'ambar bo'lib keldi. Yoki Iso alayhisalom mana Islom bilan payg'ambar bo'lib keldi. Hattoyinki bizi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam mana shu Islom bilan keldi. Demak, Islom ahlini do'st tutishimiz kerakda biz. Alloh subhanahu va taolo o'zini payg'ambariga nima dedi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Mana shu oyatni nozil qildi mana. Bugun sizlarga dininglarni men komil qildim. Ne'matimni sizlarga to'liq qildim va hamda Islomni din bo'lishiga rozi bo'ldim. Mana qarang, mana shu oyat ochiq mana shu Islom bilan Islomni to'liq bo'lganligiga o'zi dalolat qiladi. Demak, bu Islom ahlini do'st tutishlik kerak ekanligiga bir dalil bu. Va hamda yana mana Oli Imron surasida keladi 85-oyatda. Va man yabtagi g'ayrol islomi dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khosirin. Kim Islomdan boshqa dinni din qilib olsa, shu Islomdan boshqa bir dinga ergashsa, demak Islom dini turib boshqa dinni din qilib olsa, undan qabul qilinmaydi. Falan yuqbala min. Falan degani hech qachon qabul qilinmaydi degani. U oxiratda ziyon ko'ruvchilardan bo'ladi. Demak, oxiratda yutaman, najotga erishaman deydigan odam mana shu Islomni ushab Islom ahlini do'st qilish kerak bo'ladi. Islom ahllari bilan birga yurishlik kerak bo'ladi. Shuning uchun mana boshqa oyatlarda qarasak, kunu ma asodiqin, sodiqlar bilan birga bo'linglar degan. Ular qanaqa sodiq? Mana shu Islomda sodiq, sobit qadam turib bergan kishilar. Ana shunday kishilar bilan birga bo'lishlik kerak. Mana shunday kishilar bilan iloji boricha yaqin bo'lishga, qarindoshlik aloqalarini tiklashlikka harakat qilinishlik kerak bo'ladi. Lekin mana shu ma'nolarni tushunmaymiz-da biz. Shuning uchun ham bu eng muhim bo'lgan nuqta mana shu. Demak, mana bu Islom, mana osmon ahlini ham dini shu, yer ahlini dini ham shu bo'lishi kerak. Demak, mana shu Islom dini butun bashariyatning dini bu.
Demak, endi mana shu haq Islom dini turgan vaqtda endi botilni olamizmi? Yoki mana shu botil bilan kelgan kufr ahlini biz do'st qilamizmi? Hech qachon. Albatta, Islom bu bizi Islom bizga hakam bu. U boshqa din vakillarini ko'rsangiz, hech qachon sizdan rozi bo'lmaydi. Illo siz ana shu o'zini millatiga o'tsangiz, o'zini ana shu holatiga o'tsangiz, keyin rozi bo'ladi. Bo'lmasa rozi bo'lmaydi. Valan tardo ankal yahud valan nasora hatta tattabi millatahum. Yahud nasoralar hech qachon sizdan rozi bo'lmaydi, hatto siz ularning millatiga ergashmaguningizgacha. Qaray, mana ergashsangiz, keyin rozi bo'ladi ular. Bo'lmasa rozi bo'lmaydi. Ya'ni inson mana shu holatda demak bilish kerak bo'lgan narsa Islom ahlini do'st qilishlik kerak. Mana bu eng katta aytyapmiz mana. Iymon asli bu. Bu aqidaning asllaridan deb e'tiborga olinadi. Ibnul Qayyim rahimahulloh Nuniya kitobida aytadilarki, "Atuhibu ada al-habibi va tad'i hubban lahu ma'zaka fil imkani." Sen mana bu Allohning dushmanlarini yaxshi ko'rib Allohni yana do'stiman, Allohni yaxshi ko'raman deb da'vo qilasanmi? Bu imkoniyat yo'q buni. Ya'ni nima demoqchi? Allohning dushmanlarini yaxshi ko'rib turib, Allohni ham yaxshi ko'raman deb turib da'vo qilsa bu narsaning imkoniyati yo'q. Va kaza tu'adi jahidan ahbabahu aynal mahabbatu ya akha shaytoni. Sen ya'ni Allohni yaxshi ko'rgan insonlarini qiynayotgan bir dushmanni ana shu odamga bir do'st bo'lasan sen deyapti. Ya'ni ana shu Allohni yaxshi ko'rib, Allohni habiblari, Alloh taoloni yaxshi ko'rgan insonlarini sen tashab turib bir dushmanni do'st qilasan. Qani seni muhabbating qayerda qoldi? Sen o'zi shaytonni do'stsan ekan deb turib aytayaptilar. Shartul muhabbati an tuwafiqo man tuhib. Muhabbatni sharti Allohni yaxshi ko'raman deydigan bo'lsang, buni sharti sen ana shu Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan zotga muvofiq bo'lishing kerak. Alloh taolo yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rib, yaxshi ko'rgan kishilarni yaxshi ko'rishing kerak. Ya'ni mana shuni do'stlik deb aytiladi. Agar sen muhabbatni da'vo qiladigan bo'lsang, lekin sen o'zing teskari ishni qilib turadigan bo'lsang, demak senda muhabbat yo'q ekan. Fa anta zu butlani. Sen botil bo'lgan kishisan sen deb aytayapti. Demak mana haqiqiy musulmon kishi o'zi bilan boshqa din holatlarining o'rtasini Islom manhajida bo'lmagan narsalarning o'rtasini ajratib turadigan bir komil bir ajrim bilan sifatlanib turgan, bezanib turgan haqiqiy mu'min kishi ana shu haqiqiy kishidir u. Ya'ni mana shu yerda ya'ni uyg'u berib aytmoqchi bo'lgan narsasi, albatta musulmonlarning o'rtasida mana musulmon bo'lgan kishini yaxshi ko'rishlik ana shu haqiqiy islomning alomati. Kofirlarni yaxshi ko'rishlik, ularni ko'tarib chiqqan g'oyasini yer bilan bitta qilishlik mana shu joy mana bizga kerak. Xo'p. Xullas yana sodiq bo'lgan mu'min o'zini aqidasida albatta ibodatini Allohga xolis qilgan inson bo'ladi va hamda shirk mushriklardan chetlangan bo'ladi. Allohning dushmanlaridan har bir joyda, har bir zamonda chetlangan bo'ladi. Balki Alloh taologa inson qurbat hosil qiladi. Nima bilan qurbat hosil qiladi deb aytsa, Alloh subhanahu va taologa qurbat hosil qilishlik ana shu kofirlarni yomon ko'rishlik bilan bo'ladi. Qarang, al-hubbu fillah val bughdu fillah masalasi bilan bo'ladi-da. Mana shu mavzu eng muhim bo'lgan mana mavzulardan. Eng muhim bo'lgan mavzulardan. Odamlar hozirgi zamonda mana shu kofirlarga nisbatan 3 qismga bo'linib qolgan. Shu kofirlarga nisbatan 3 qismga bo'linib qolgan. Ba'zi qismdagi insonlar borki, Allohning diniga yordam beradi. Allohning yo'lida jihad qiladi. Allohni do'stlarini yaxshi ko'radi. Allohning dushmanlarini dushman deb biladi, lekin bular adadi oz. Nihoyatda ozchilik. O'zi aslida haq ahllari ozchilik. Ko'pchilikda yaxshilik yo'q. Shuning uchun mana oyatlarni ko'radigan bo'lsangiz, mu'minlar, muhsin bo'lgan kishilar mana shular ozchilik ekanligini aytadi. Ha, demak mana sodiq insonlar kunu ma'sodiqin degan Alloh taolo. Sodiq insonlar ozchilik, mana shu sodiq insonlar bilan birga bo'lishlik kerak. Lekin mana shu narsani biz qila olyapmizmi? Mana shu narsaga albatta ko'rishimiz kerak. Mana shu holat hammasi haqning ustida bo'ladi albatta. Shuning uchun ham yana mana aytayaptilarki, takror aytsa ham buni hech bir nima joyi bo'lmaydi, ayb joyi. Eng muhim bo'lgan joy bular. Allohning diniga yordam beradigan odamlar bor. Ularki Allohning yo'lida jihad qilib yuradigan odamlar.
Allohning do'stlarini do'st deb bilgan, dushmanini do'st, dushman deb bilgan odamlar. Ular adadi oz bo'lgan kishilar, lekin Allohning huzurida ajri baland. Ko'ring, haqiqatda bu kishilar adadi nihoyatda oz bo'lardi. Ikkinchi qism odamlar borki, islom ahlini yordamsiz tashlab qo'yadi, yordam bermaydi. Na pul taraflama bo'lsin, yoki bo'lmasa boshqa taraflama bo'lsin, yoki bo'lmasa ko'mak berishlik bo'lsin, yoki gapirish jihatidan bo'lsin, yordam bermaydi, tashlab qo'yadi. Bir chekka chiqib olgan, kofirlarga ham qo'shilmaydi masalan. O'rtadagi odam. Bu o'rtadagi odamman deyishlik bilan ish bitmaydi. Albatta, al-hubbu fillah val-bughdu fillah asl bo'lishi kerak. Uchinchi qism odamlar, ular ana shu kofirlarga yordam berishlik bilan, islomga qarshi yordam berishlik bilan islomdan chiqqan odamlar ular. Ular so'z, fe'l, e'tiqod bilan ana shu kofirlarga yordam beradigan odamlar. Bular haq ahliga dushman bo'lgan odamlar. Qaray, mana shunday bo'lishlik kerak bo'ladi. Lekin albatta bu narsada, ya'ni inson me'yorida turishlik kerak. Agar ozgina bir me'yoridan nariyog'iga o'tib ketiladigan bo'lsa, inson mana shu holatda qoqiladi. Me'yoridan nariyog'iga o'tib ketsa bor, qoqiladi. Chunki hozirgi kunda ba'zi bir toifalar bor, uzr yo'qchilar. Hammani kofirga chiqarib, hammani mushrikka chiqarib tashlaydi. Yana bir yaxshi so'kishni ham o'rganib olgan. Ha, nimaga so'kyapsan, bu so'kish mumkin emas desiz, ha, Abu Bakr aliga bir mushrikni so'kkan. Ana shu bot aliga lotni nimasidan kelgan tagidan. Demak, mana shuning uchun so'ksa bo'laveradi deb turib, o'zlaricha ana shu nimani dalil qiladi-da, umsus bazrollat degan bir kalimani shu bilan shunday so'kib yuradi. Ha, bu al-hubbu fillah val-bughdu fillahni qilyaptimi? Qilmayapti, bu qatta turib qiladi bu xavorij odam bo'lsa. Mana shunga o'xshagan holatdagi odamlarni ko'rsangiz, misol uchun tamomiy ular biz ana shu murtadlarni murtad deb bilamiz. Mana shu da'vo bilan chiqadi. Shuning uchun ham yuqorida aytdik. Bu asl bular. Lekin mana shu asldan ozgina yuqoriga o'tib ketadigan bo'lsangiz, yoki bo'lmasa sal pastroqda bo'ladigan bo'lsangiz, ahli sunnadan chiqib ketasiz. Haddidan oshib yuborishgan masalan, do'st tutish kerak bo'lgan kishilarni do'st tutmaydi, faqat o'zini ana shu qaramog'ida bo'lgan kishilarni do'st tutadi. Mana shuna qilib turib, ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, Alloh taolo adashtirmasin. Ya'ni o'zlari adashganligini biladimi, bilmaydimi, bizga qiziq joyi yo'q. Albatta, biz bilsak, har bir kishi o'zini bilsa, eng muhim joyi mana shu. O'zini bilishlik kerak. Inson o'zini bilish uchun ana shu ahli ilmlar bilan maslahat qilishlik kerak bo'ladi. Shuning uchun Abu Dardo radhiyallohu anhu kun aliman degan. Olim bo'lgin, yoki ta'lim oluvchi bo'lgin, yoki shular bilan yashagin, oxirgisi bo'lmagan halok bo'lib ketasan deb turib aytganlar. Eng muhim bo'lgan nuqtalar mana shu ilm bilan ish qilish kerak bo'ladi. Har qanday adashlikning sababi ilmsizlik. Har qanday adashlikning sababi albatta bu ilmsizlik bo'ladi bu. Demak, bu kofirlarga muvofiq bo'lish turlari mana islomdan insonni chiqarib yuboradi bu holatlar. Illa bitta holat bor, u chiqarmaydi. Ana shu majburlanish holati. Shayx Muhammad Atiq mana shuni aytganlar. Demak, mushriklar bilan muvofiq bo'lib yurishlik u 3 qismga bo'linadi deb aytyaptilar. 3 qismga bo'linadi. Birinchi qism inson ham zohirida ham, ham maxfiy holatda ham ana shu kofirlar bilan tamomiy bir xil bo'ladi. O'zini zohiri bilan ularga shunday taslim bo'ladi. Ularga moyil bo'ladi. Ularni do'st deb biladi. Mana shu tur deb aytyapti. Islomdan tashqaridagi holat bu. Islomdan tashqarida bu. Ya'ni odamni dindan chiqarib yuboradi bu narsa. Xo'p, ikkinchi turi borki, inson o'zini ichi bilan, ya'ni ichida maxfiy uslubda ana shu kofirlarga muvofiq bo'ladi. Kofirlarga moyil bo'lib turadi. Lekin zohirida ularga xilof qiladi. Qarasang, zohirida ularga qarshi masalan turgan bo'ladi. Lekin ichida ularga moyil bo'lib turadi-da. Bu ham kufr. Bu ham kufr deb aytganlar. Lekin agar islom bilan zohiran islomga amal qilsa, masalan zohir endi musulmonmi? Xuddi munofiqqa o'xshab turib bu odam. Moli, qoni saqlanib turaveradi. Chunki musulmonlarning safida. Uchinchi holatdagi odamlar borki, zohirida xilof bo'ladi, lekin ichida maxfiy bo'lgan holatda ya'ni zohirida muvofiq bo'ladi. Zohirida ular bilan bir xil. Qarasangiz, xuddi kofirga o'xshaydi. Lekin ichida xilof qilib yuradi. Mana shu ikki holatda bo'linadi deb aytilgan. Bu holat bittasi ularning saltanatida bo'ladi bir odam. Masalan, ularni ana shu kofir bo'lgan kishilarni qo'l ostida bo'ladi. Kofir bo'lgan kishilar buni kelib uradi masalan, xuddi qamab qo'yilgan odamga o'xshab. Yoki keladi, o'ldiramiz deydi seni, yoki azoblaymiz deydi. Mana shunaqa bir azobga qiyinchiligiga tushib qolgan holatda bu majburlanish holati bo'ladi. Mana shu holatda zohirida ana shu kofirlarga mos bo'lib qoladigan bo'lsa ham,
qalbi iymonda xotirjam bo'lib turgan bo'lsa, xuddi Amor ibn Yasirni holati bo'lganidek. Amor ibn Yasirni holati shunday bo'lgan u sahobiy radhiyallohu anhu. Mana shu kishining holatida bo'lgandik. Kofirlar qancha qiynagan bu kishini. Onasini o'ldirgan mana, otasini o'ldirgan. Lekin mana shu majburlangan holatida zohiran ularga muvofiq bo'lsa ham qalbi iymon bilan xotirjam bo'lib turgan bo'lsa, inson mana shu holatda kofir bo'lib qolmaydi. Balki bu holatda musulmon bo'yicha turaveradi. Alloh taolo va Nahl surasida mana shu haqida aytgan: "Va man kafara billahi ba'di imanihi illa man ukriha va qalbuhu mutma'innun bil iman." Qalbi iymonda xotirjam bo'la turib, majburlangan kishidan tashqari shu iymonidan keyin kim Allohga kofir bo'lsa, deb turib aytilgan. Demak, bu yerda mustasno bo'lgan joyi bizga kerakki, man ukriha va qalbuhu mutma'innun bil iman. Majburlangan kishi qalbi iymonda xotirjam bo'lsa, bu kofir bo'lmaydi deb aytilgan. Ha, demak bu bitta holat bu. Demak bu majburlanayotgan odam. Yana bitta odam borki, zohirida ana shu nima bo'ladi? Kofirlar bilan muvofiq, bir xil, xuddi kofirlarga o'xshab yuradi. Botinida lekin xilof. Ya'ni ichida yomon ko'radi. Lekin ularning saltanatini ostida emas. Masalan, bemalol qochib ketaman desa, qochib ketaveradigan holatda. Lekin ana shularda, masalan, ichida yurib xuddi o'zini kofirlarga o'xshatib yuradi. Ulardan ana shu bir boshliq bo'lib qolishni ta'ma qilib, yoki bir moli dunyoni ta'ma qiladi, yoki bo'lmasa bir boshqa bir narsalarni ta'ma qiladi, masalan, moli dunyosi yana ham ko'payishini. Mana shu holatda ham fa'innahu fi hadil hal yakunu murtadda deyilgan. Murtad bo'ladi mana shu holatda ham. Ularni ichida yomon ko'rib qo'yishligi kifoya qilmaydi, balki tamomiy suratda yomon ko'rishlik kerak bo'ladi. Mana Nahl surasining 107-oyati dalil bo'ladiki, zalika bi annahu mustahabbul hayata dunya alal akhirah va annalloha la yahdil qawmal kafirin. Sababi ular shu hayoti dunyoni oxiratdan afzal ko'rib yaxshi ko'rdi. Alloh taolo bunday kofir bo'lgan qavmni hidoyat qilmaydi. Demak, bunday odamlarni kofir deb nomlayapti. Ular qanday odamlar? Ularki dunyo hayotini oxiratdan ko'ra ustun qo'ygan odamlar. Xo'p, qana qilib ustun qo'yishi mumkin? Dunyo hayotini oxiratdan qanday qilib ustun qo'yishi mumkin deb aytiladigan bo'lsa, mana shu oxiratni deb masalan bir chekka surib qo'yiladi-da, shu dunyodagi narsani deb turib, kufr narsalarni qilib yuraveradi-da. Mana yuqorida o'zi keltirgandek, o'zi majbur emas qilishga. Lekin mana shu moli dunyosini ko'paytirish yoki biror bir boshliq bo'lib qolishni xohlab turib, ana shu kufr ishlarini qilib yuradi. Ularga holatiga o'xshab oladi. Ha, masalan, kunduzida shunga kofirlarning holatiga o'xshab turib, kech paytda uyga kirib, hamma namozlarini o'qib, qancha ibodatlarni qilsa ham, mana shu holatda ham bu odam ana shu zohir holatiga ko'ra kofir odam deb turib hisoblanaveradi. Demak, Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatlarda mana e'tibor bersak, bu kufrga mana dinni bilmaganligini uzr qilib qo'ygan yo'q. Yoki bo'lmasa ana shu kofirlarni yomon ko'rib qo'yganligini uzr qilib qo'ygan yo'q. Balki dunyoni nasibasi bor bu odamlarda deb turib aytildi. Demak, mana shu dunyoni holatini Allohning huzuridan mana tushgan dindan ko'ra afzal deb bildi bu narsalarni. Demak, mana shu holat, mana bu yerda hozir aytib o'tgan 3 holat, ya'ni mushriklar bilan birga bo'lgan holatda bu inson, ya'ni ana shu kofirlarni ichida bo'lib qolsa, mana shu holat yana bir qator qaytarib qo'yamiz, mana zohirida ham, ya'ni zohir holatda ham, maxfiy holatda ham tamomiy muvofiq bo'lsa, ulardan farqi yo'q, demak u kofir deb aytiladi. 2 holati ularga ya'ni ichida muvofiq bo'ladi. Lekin tashida xilof bo'ladi. Ha, bu ham ichida moyil bo'lsa, nima farqi bor? Bu ham ana shu murtad deb turib aytildi. Endi 3 holati bo'ladigan bo'lsa, zohirida muvofiq bo'ladi, lekin ichida xilof bo'ladi. Bu endi 2 qismga bo'lib turib gapirdi mana. Ya'ni ularda saltanatin ostida bo'ladi, ya'ni majbur bo'lgan holatda bo'lsa, ana shu kufr ishini qilib qo'ysa ham bu odam uzunlik bo'lib turaveradi. Bu majbur, chunki ikroh holatida. Yana bitta holatki, u majbur bo'lmasa, bu holatda uzunlik bo'lmaydi. Demak, mana shu mavzular asosiy bu yerda yana mana shunga yana al-hubbu fillah val bughdu fillah masalasiga bir qancha dalillarni keltirgan ekan. Inshaalloh mana shu yerda to'xtaymiz, dalillarni kelasi safar o'qiymiz. Inshaalloh Alloh taolo o'zi hammamizga mana shu eshitgan narsalarimizga avvalambor o'zimizga tavfiq bersin. Shu amal qilishimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi muyassar qilgan bo'lsin. Xo'p, mana shu yerda to'xtaymiz. Vallohu alam. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.